Qanday bilet olib qoldingiz, otajon? Ha, kelinni oldi, kelinni. Xorazmdan Shovotdan. Paket Damas mashinasini yutib oldingiz. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Quvondik, juda quvondik. Sizlar ishlaringizda barakat tilayman. Assalomu alaykum, hurmatli Sher Show kanali obunachilari. Bugun yana biza Xorazm viloyati Shovot tumani Beshmargan qishlog'idan ayolimning adına bir bilet o'ynagan edik. Bir biletimiz chiqdi. Bu Xudoy taoloni bir bizlarga bergan sovg'asi deb o'ylaymiz. И bandasi sababchi bo'lgandan keyin bu akalarimizning hammasiga katta rahmat deymiz. O'yin честный ekan, bolalar, yurtdoshlar, Xorazmlilar, Shovotlilar, hammaga tavsiya etaman. Ishtirok etinglar, bilet o'ynanglar, mashina utinglar. Hammasi Alloh taolodan, banda sababchi. Hammani taklif etamiz. Счёт справка, paket Damazlarni, paket Tahoe, Mers, BMW, xullas, zo'r mashinalarimiz hammaga nasib etsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga rahmat. Shovotni Beshmargan qishlog'i, Shovot tumanidan Yusuf Hamadoniy ziyoratgohini yonimdanmiz. Xullas, shu o'rtada hammaga salom aytamiz. Ava, hammaga omad, o'ynanglar, utinglar. Haqiqat ekan. Ukam bilan keldik yana Beruniga, o'zimiz mashinada, Burashga xudo xohlasa haydab ketadi. Adlarimizni rasmiylashtirdik hozir. Hozir o'tirib bergan dokumentlari, счёт справка, haqiqiy paket Damas. Hammaga rahmat, Alloh rozi bo'lsin.